Avvalambor assalomu alaykum, aziz do'stlar. Bugun Farg'ona viloyati Beshboladamiz, do'stlar. Sarkin go'sht markazida. Sarkin go'sht markazidan, xudo xohlasa, narx-navolarni bugun yoritishga harakat qilamiz. Video ko'rayotganlar qo'llab-quvvatlab turasizlar, do'stlar. Mana o'qcha oyoqchalarimiz 45 mingdan. Qanotchalar 45 ming so'mdan narxlari. Dandanalar. Dandana kam suvi 135 ming so'mdan. Viriska narxlarimiz 175 mingdan, do'stlar. Qo'y go'shtlarimiz 160 ming so'mdan. Qiymalarimiz bor ekan, do'stlar, mana. Qiymalarimizni narxi oddiy qiyma 120 ming so'm, shashlikka заготовка si 95 ming so'mdan, laqimlar 160 ming so'mdan, do'stlar. Bitta dumlarimiz bor, 120 ming so'mdan dumlar. Oddiy suvaylar 35 ming so'mdan kilosi, do'stlar. Jigarlar 85 ming so'm. Qo'y molniki ozroq qoldi, do'stlar. Aladeslar 75 ming so'mdan, do'stlar. Qo'llab-quvvatlab turasizlar, do'stlar. Layk, подписка bo'lish esdan chiqmasin.